Ta'limda avtoritetlar yo'q deyishadi. Bu nima degani? Bu degani qaysi ustoz va kim nimani o'rgatishdan qat'iy nazar, u inson inson va adashishi mumkin. Shuning uchun bir kishiga taqlid qilishdan oldin, bir kishidan qanaqadir yashash modelini olishdan oldin bitta narsani tushunishingiz kerak. U model birinchidan sizga qanchalik to'g'ri keladi? Ikkinchidan o'sha insonga taqlid qilishdan oldin u insonning qanaqa xatolari bor yoki yo'qligini ham mani nazarimda taroziga solish kerak. Misol uchun Linus Pauling degan inson bo'lgan. U inson kimyodan 2 marta Nobel olgan. Tasavvur qilyapsizlarmi? To есть 1 marta Nobel olishi o'zi bo'lmaydi. Bu 2 marta olgan. Va shu inson vitamin C-ni, C vitaminini bir kunda 10 barobar ko'p ichsa dozasidan foyda bo'ladi degan va adashgan. Yillab odamlar ishongan, sababi yo bu adashi mumkin emas-ku deyishgan. Shuning uchun любой ma'lumotni tekshiring. Любой ma'lumot. Men gapirgan ma'lumotlarni. Sog' bo'linglar, men rivojlantiraman.